Hello everyone, it is Akmaljon Husanov again from Smart English. Assalomu alaykum barchaga. Yana men Akmaljon Husanov sizlar bilan Smart Englishdan to learn English together from the city called Andijan. Andijon degan shahardan birgalikda. And this is the lesson number 34. Bugun 34-darsimizga yetib keldik. And so far we have been learning a lot of beautiful things. Shu paytgacha zo'r narsalarni o'rganib kelyapmiz sizlar bilan. And today's class is extremely essential class. Bugungi darsimiz juda ham muhim dars hisoblanadi. Before moving to the class, let me write down the lesson number. Kelinglar, oldinga siljishdan avval darsning sonini, raqamini doskaga yozib qo'ysam, okay? Let's go. It is lesson 34. Alright, I told you this lesson is extremely essential. Hozir aytganimdek bu darsimiz o'ta ham muhim dars hisoblanadi. And what is it about? Va bu nima haqida desangiz, it is about bu haqidagi present perfect tense. Present perfect tense haqida birgalikda o'rganamiz. Let me write down what the name of the topic is. Kelinglar, topikni doskaga yozib qo'ysam, it is called present perfect tense. Alright, present perfect tense, what is it? Desangiz, hozir so'zma-so'z tarjima qilamiz. Qarang. Present degani hozirgi, perfect degani tugallangan, tense bu zamon degani. Alright, you understood? Tushundinglar? Present hozirgi, perfect tugallangan, tense bu zamon degani. Okay, you can ask, well, what does it mean? I don't really understand. Present perfect hozirgi tugallangan zamon deyapsiz. Okay, shunaqasi ham bo'ladimi desangiz, albatta bo'ladi. Present perfect tense hozirgi tugallangan zamon. It is one of the tenses mostly students confuse. Shunaqangi zamonki ko'plab talabalar chalkashtirib yuboradi. And today we will learn in depth. Bugun sizlar bilan buni mukammal o'rganamiz birgalikda. Okay, present perfect tense hozirgi tugallangan zamon. Perfect yana bitta ma'nosi bor, zo'r degani, okay? Oh, you have done perfect job, man. Look at that. You have done perfect job, man. Okay, shu zo'r ish qildingiz aka degani bo'ladi bu. Demak, perfect degani perfect job, zo'r ish bo'ladi. Yana bitta gap bor. No one is perfect in this world. Qarang. No one is perfect in this world. Bu dunyoda hech kim mukammal emas degani. Alright. So perfect yana bitta ma'nolardan biri mukammal degani bo'ldi. No one is perfect yozib beraman doskaga. No one is perfect. Qayerda? Ushbu dunyoda bo'lsa, I'll use my blue color in this world. Okay. Yeah, nobody is perfect in this world. Albatta hech kim bu dunyoda mukammal emas. Okay, anyways, tushundinglar? Perfect degani mukammal degani, ammo hozirgi tugallangan zamon bu grammatikada tugallangan degan ma'noni bildiradi. Okay. Alright, I will tell you what it is. Nima ekanligini sizlarga hozir aytaman. Present perfect tense. Let me give you definition. Definition berib o'rsam sizlar uchun. Kelinglar, shu yerda definition dedim. Shu definition degan so'zni yozib bersam doskaga. Definition degani bu izoh bo'ladi. I would like to give you a definition for, qarang nima bilan kelyapti? For present perfect tense. Hozirgi tugallangan zamon uchun sizlarga definition, ya'ni izoh bermoqchiman dedim sizlarga. Alright, so what is the definition of present perfect tense? Demak, present perfect tense da definitioni qanday bo'ladi, izoh qanday bo'ladi desangiz, this is a tense which describes the actions happened in the past but has got the result now. Okay? So again, I will tell you again. Qarang. Aytaman, bu bunchalik tushunmaysizlar, bu xatarli narsa emas. Sekin-sekin tushuntiramiz va 1-2 bunga juda ham ko'p to'xtalaman. Bugungi darsda shunaqangi ko'p gapiramanki bu haqida, bo'ldi tushundik desanglar ham gapiraveraman. Okay? Qarang. Present perfect tense, bu present perfect tense zamoni hop is used foydalaniladi. Hop, nimaga? For the actions, harakatlarga. Qanaqa harakatlarga desangiz, which happened in the past, o'tgan zamonda sodir bo'lgan. Okay, o'tgan zamonda sodir bo'lgan and has got the result now, va hozirda natijasi bor. Demak, tushunyapsiz, ozmoz bo'lsa ham, tushunmasanglar ham mayli, aytaveraman men. O'tgan zamonda sodir bo'lgan, ammo hozirda natijasi bor bo'lgan zamonlarga present perfect tense dan foydalanamiz ekan.
Never mind degani xavotir olmanglar, hech qisi yo'q degani bo'ladi. Bu haqida hozir yana gaplashamiz. Tushunmayapsizlar desam, menimcha adashmayotgan bo'laman. Hech qisi yo'q. Now let's move to the positive sentence formula. Kelinglar formulaga o'tamiz, undan keyin yana gaplashamiz, okay? So, positive sentence. You know, positive sentence bu darak gap degani, buni juda yaxshi bilasizlar. It starts with subject. Subject bilan boshlaymiz. We have, has plus verb 3 plus complement. Let's put it inside of the box. Kelinglar buni qutini ichiga qo'yib qo'yamiz. And plus. Good. Alright. Shu yerda men bu have va has fe'llari bular hech qachon ega bo'lmoq degan ma'noda kelmaydi. Present perfect da, ya'ni shu yerda demoqchiman xolos. Xo'p, bu narsani tushunish sal-pal vaqt oladi, lekin xudo xolasa birgalikda zo'r qilib 2 ga 2 ni qo'shsa necha bo'ladi? 4 bo'ladi degan ma'noda juda ham osonlik bilan erishamiz tushunishga, xudo xolasa. And now look please, have has is called auxiliary verb. Bularda yordamchi fe'llar deb qo'yadi. Xo'p, yordamchi fe'llar nima degani desangiz, bizda shu gapni yasashlik uchun yordamga kelgan fe'llar hisoblanadi. Va bularda tarjima qilmaymiz. Bu birinchi aytilayotgan gap, demak bular tarjima qilinmaydi, hech qisi yo'q. Bular shunchaki bizga yordam berish uchun kelgan fe'llar hisoblanadi. I have got some money, menda biroz pul bor deganda have degan edik. Yo bo'lmasam I have got a car, menda bitta mashina bor deganda have kelgandi. Ammo bu have has u emas. Ya, kechirasiz, ko'rinishi bir xil ekan, nimaga u emas deyapsiz? Boshni qotirmang desiz. Yo'q, ko'rinishi bir xil, ammo ma'nosi boshqa demoqchiman. Bilasiz, ko'rinishi bir xil, ma'nosi boshqa bo'lgan so'zlar juda ham ko'p o'zbek tilida. Aytamiz-ku, misol uchun, uyingizda sigiringiz bormi? Ha, bor. O't berib turasizmi deydi. Ha, o't beraman deydi, to'g'rimi? Demak, uyingizda hayvoningiz bo'lsa, sigirmi, molmi, o't berib turasiz, to'g'rimi? O't o'lanlardan yulib berib turamiz hayvonlarimizga, qo'ygami, molgami. Endi hey, don't, please stop. To'xtang. Tegma deydi. Don't touch. Kuyasan, u o't, qo'ling tegsa kuyasan deysiz-ku, misol uchun qarang. U o't, ya'ni o't. Qo'ling tegsa kuyasan. Ikkalasi o'tmi? O't. Qarang. Molga beradigan ham o't, olovda ham o't deyapmiz. O'zbek tilida ham xuddi shundoq, aytilishi bir xil, yozilishi bir xil, ma'nosi vobshin boshqa deb qo'yadi. Savsem boshqa, umuman mutlaqo boshqa bo'lgan so'zlar bor. Aytilishi, yozilishi bir xil bo'lsa ham ma'nosi boshqacha. Ulardan biri o't. O't bu molga, sigirga beriladigan o't o'lan, ikkinchisi o't bu olov, qo'lingiz tegsa kuyadigan o't degan so'z. Xuddi shunga o'xshab, mana bu have va haslar ham ega bo'lmoq deganda have bilan has keladi. Bir xil aytilishi, bir xil yozilishi, bir xil. Ammo ma'nosi esa mutlaqo boshqa bo'ladi. Xo'p, ularda yana bir gaplashamiz xudo xolasa. Kelinglar, endi men bu hozirga tugallangan zamonda bitta gap aytsam sizlarga. Oyoq kiyimimni tozaladim demoqchiman. Qarang. Oyoq kiyimimni tozaladim desam qanday bo'ladi? Misol uchun men bo'ladi. Bu yoqqa yozamiz I'dan keyin have mi has mi desa, have, I have. Nima qildim? Tozalamoq. Okay. Cleaned. Nimani? My shoes. Oyoq kiyimlarimni. My shoes. Good. Endi Anton oyoq kiyimlarini tozaladi. Bo'lsa qanday bo'ladi desangiz, subjektga endi Anton qo'yamiz albatta. Anton. Have hasdan qaysini qo'yamiz? Has. Okay. Shu yerda aytib qo'yadigan gapim, have va has o'zini qoidasida qolaveradi. Yodingizda bor, I, we, you, they ga have kelar edi. He, she, it nimasi bor? Shoqi bor edi. Demak, shoqi borlarga has kelar edi. Anton bu he ga yuradi, shoqi bor albatta. Anton has nima qildi? Tozaladi. Tozalamoq cleaned. Bir xil bo'ladi. Nimani? O'zining oyoq kiyimlarini bo'lsa his shoes. Okay, birgalikda o'qiylikchi qani. Anton has cleaned
his shoes. Good job. Endi shu yerda e'tibor bersanglar, Anton oyoq kiyimlarini tozaladi, bo'ldi. Xo'p, bu yerda juda gaplashadigan gaplarimiz ko'p. Ulardan biri kelinglar verb 3 ga to'xtalamiz. 3-shakli. Fe'lning 3-shakli bilasizlar, fe'llar ikkiga bo'linadi. Regular, irregular. Esi bor fe'llar, esi yo'q fe'llar deb olganmiz. Esi bor, esi yo'q fe'llar bo'lsa, o'sha esi bor fe'llarga ed qo'shardik, esi yo'q fe'llarda o'ziga xos yasalishi bor edi. Endi o'sha esi yo'q fe'llarda qanday holatlari bor? You remember like let me write it here. Men bu yoqqa yozib beraman. So we have verb 1, demak fe'lning birinchi shakli bor edi. I said verb 2, fe'lning ikkinchi shakli bor dedik. And I said verb 3 va fe'lning uchinchi shakli bor dedim sizlarga. Okay, let me divide them. Oralarni bo'lib qo'yamiz. All right. Now I told you. Okay, now let's talk about verbs. Kelinglar fe'llar haqida gaplashsak shu yerda. Bilamiz bitta fe'limiz bor, bu play deb qo'yadi, o'ynamoq. O'ynamoq qanday yoziladi? Siz P L A Y play. O'ynamoq bu birinchi shakli o'ynamoq bo'lsa, yaxshi. Verb 2 qanday yoziladi desangiz, play it bo'ladi. We have play it. Ed qo'shamiz. Yodinglarda bor. Uchinchi shakli qanday yoziladi desangiz, unga ham ed qo'shamiz. Qandoq? Played. Good. Demak, tushundinglar? Fe'lda birinchi holatida play bo'lsa, ed oldi. Ikkinchi holatga o'tishim played bo'ldi. Uchinchi holatda ham played bo'ldi. O'sa nima bo'lyapti desangiz, bu regular verb deyiladi, esi bor fe'l deyilardi. Endi esi yo'q fe'llar ham bor edi. Esi bor fe'llar qanaqasiga ular esi bor? Why do you say them? They are regular verbs. Nimaga ularda to'g'ri fe'llar deb qo'yamiz desangiz, ularga ed qo'shsangiz bo'ldi. Verb 2likda oladi, verb 3likda ham olaveradi. Let me underline them. Bular tagiga bundoq chizib qo'yamiz. Okay, good. Xo'p, demak, played, verb 2 ga ham played bo'ldi, verb 3 ga ham played bo'ldi. Ammo ba'zi fe'llar bor, ular undoq emas. Ularga ed qo'shsak, ular o'tgan zamonga aylanmaydi. Qanday, qaysi fe'llar ular desangiz, birinchini aytib beraman. Write deb qo'yadi. Write bu yozmoq degani. Kelinglar, write qilib qo'yamiz. Okay? Write, it is yozmoq. All right, verb 2 qanday bo'lardi? Okay, write, the verb 2 is wrote bo'ladi, yaxshi. Good job. So, write, wrote. What about verb 3? Uchinchi holat qanday bo'ladi desangiz, written bo'ladi. Written degani yozilingan. Okay. Wrote yozgan, o'tgan zamon written yozilingan va hokazo. Xullas, tushundinglar, yozmoqda 3 xil holat bor. Write, wrote, verb 3 bo'lsa written bo'ladi. Xo'p. Endi yana bitta so'zimiz bor, olib kelmoq degan so'z bor. Olib kelmoq bo'lsa bring bo'ladi, birinchi shakli. Qaranglar. Bring. Olib keldim bo'lsa brought. Birovga hati yoziladi va uchinchi shakli ham xuddi ikkinchi shakli bilan bir xil bo'ladi, brought bo'ladi. Good job. Xo'p, tushunyapsizlar? Demak, bring so'zi o'tgan shakli brought, bu verb 3 shakli, fe'lning uchinchi shakli ham brought bo'ldi. Bir xil bo'ldi ikkinchi shakli bilan. Yana bitta so'zimiz bor. Bu so'zni go deb qo'yadi. You know, go. Go degani bormoq. Ikkinchi shakli bo'lsa went. You remember? Yodingizda bo'lsa kerak. Uchinchi shakli ham bor, gone bo'ladi. All right, finally, yana bitta fe'l beraman sizlarga. Bu cut deydi. Cut kesmoq. Okay, let me write it here. Cut. Cut ikkinchi shakli qanday edi? Yeah, it is the same. U bir xil bo'ladi. U ham cut yoziladi. Endi uchinchi shakli qanday bo'ladi desangiz, u ham bir xil cut deyiladi. Demak, tushundinglar. Verb 1 play, write, bring, go, cut bo'lsa, endi ikkinchi shakliga o'tish uchun agar esi bor fe'l bo'lsa ed qo'shamiz, bo'ldi. Agar esi yo'q fe'l bo'lsa, men ular hammasini esi yo'q fe'l. They are all irregular verbs. In order to make them verb 2 or verb 3, ularni fe'lni ikkinchisi, fe'lni uchinchisi qilish uchun nima qilamiz? We have the different formation. Ularni boshqacha shakl bilan yozishga to'g'ri keladi. For example, write is wrote, written. Good. Brought, bring, brought, go, went, gone, and cut bo'lib qoladi. Alright, so you came to know, demak tushundinglar, verb 3 ni o'zini holati bor. Uni qayerdan bilamiz endi desanglar, uni jadvaldan bilasizlar. Qaysi jadvaldan? The list of irregular verbs. Noto'g'ri fe'llar jadvali bor, esi yo'q fe'llar jadvali deb qo'yganmiz. Xuddi o'sha jadvalda sizlarda bor.
hozir doskada tushuntirib beraman yana. Alright, demak tushundinglar. Qaranglar. Verb 1 da bildik. Play, played, played. Done. Bu to'g'ri fe'l bo'lgani uchun. Men bilan noto'g'ri fe'l bo'lgani uchun shundoq qilib yasaladi deb kelishib oldik sizlar bilan. Okay, good job. And now let's look at the positive sentence formula. Endi positive sentence formulasiga qaraymiz. Subject have has bu ega bo'lmoq degan fe'l emas. Buni bildik. Verb 3 ni bu noto'g'ri fe'llar bo'lsa agar jadvaldan olamiz. Agar esi bor fe'llar bo'lsa ed qo'shsak bo'ldi yetadi. Misol uchun qarang. I have cleaned my shoes. Men oyoq kiyimimni tozaladim bo'lsa, bu yoqda ed qo'shdik. Ed qo'shilgani demak tozaladim bo'ldi. O'tgan zamonga, ya'ni verb 3 holatiga aylandi. Okay, demak tushundik. Buni biz tushundik-ku. I have cleaned my shoes yoki Anton has cleaned his shoes de endi gapiryapsiz aka, bu o'zi shu formulaga tushuni asoslab berdingiz. Lekin ma'nosi nima desangiz, ma'nosi quyidagicha. Qarang. Anton has cleaned his shoes. Anton oyoq kiyimini tozaladi. Bu hozirga bog'liq. Okay? It means his shoes are clean. Uning oyoq kiyimi top-toza degani bo'ladi. Qachon toza? Hozir toza. So, I will speak about it more. Bu haqida ko'proq gapiraman. Qaranglar. Present perfect tense hozirga tugallangan zamon. Bu ikkita zamonni qo'shilmasidan iborat. Birinchidan, bizda past simple bor. Past simple. Past simple nima degani? Bu o'tgan zamon va unga present simple ni qo'shamiz. Present simple. Nima chiqadi? Ikkalasini qo'shsak desangiz, present perfect chiqadi. Xullas, past simple dan 90% olamiz, 90%. Hozirgi zamondan 10% olamiz, 10%. Va 90 ga 10 ni qo'ysa necha bo'ladi? Bu 100% bo'ladi. Demak bu 100%. Bilib olinglar, hozirga tugallangan zamon ikkita zamonni qo'shilmasi. Demak, yana boshqatdan aytaman. Hozirga tugallangan zamon ikkita zamonni qo'shilmasi. Present perfect tense is combination of two tenses, basically past simple and present simple tenses. Demak, ikkalasini qo'shib olsak, o'tgan zamondan 90% olamiz, hozirgi zamondan 10%, ikkalasini yig'ilmasi 100% present perfect chiqadi. Nima degani? Agarki endi men past simple da ushbu gapni yasaganimda qanday bo'lardi? Oyoq kiyimimni tozaladim bo'lsam, aytardimda I cleaned my shoes, yeah? Chunki bu yoqda bizda formulasi bor, bilasizlar, subject plus verb to plus complement degan bu yoqqa kichkina yozib turibman. Hozircha o'chirib yuboramiz. Keyin subject verb to complement. Oyoq kiyimimni tozaladim. O'tgan zamonda aytsam, I cleaned my shoes. Yaxshi, yaxshi. Endi I have cleaned my shoes bilan nima farqi bor desangiz, I cleaned my shoes bunda biz bilmaymiz oyoq kiyimi hozir tozami yoki yo'qmi. Okay? Balki oyoq kiyimi toza emasdir. Ammo I have cleaned my shoes bo'lsa, bunda oyoq kiyimi aniq toza. Nimaga? Xo'p, yana tushunmayotgan bo'lishinglar aniq. Qarang. I past simple da I cleaned my shoes. Bu 2 yil avval tozalagan, 10 yil avval tozalagan ham bo'lishi mumkin. Ammo hozirda yaqin orada shu hozirda oyoq kiyimim toza, hozirgina tozaladim desa, agar inson I have cleaned my shoes deyishi lozim bo'ladi. Present perfect dan foydalanishi shart bo'ladi. Agar endi misol uchun 2 yil avval tozalaganmi, 5 yil avval tozalagan, balki hozir oyoq kiyimi kirdir. I cleaned my shoes bu o'tgan zamonni hozirga mutlaqo daxli yo'q, okay? Past simple da hozirga natijasi yo'q. Shuning uchun boshida aytdimki, present perfect, ya, hozirgi tugallangan zamon is the tense which is used to describe the actions happened in the past, however, but has got the result now. Chunki o'tgan zamonda sodir bo'lgan, ammo hozirda natijasi bor bo'lgan harakatlarni tasvirlash uchun ishlatamiz dedik bu zamondan. Okay. So, o'tgan zamonda qarang. O'tgan zamonda 2 sekund avvalmi, 10 minut avvalmi siz oyoq kiyimingizni tozaladingiz. Hozirda natijasi bor. Hozirda nima natijasi? Oyoq kiyim top-toza. O'sha narsani aytish uchun present perfect tense degan zamondan foydalanishimiz shart bo'ladi. Alright? Tushunyapsizlar degan umiddaman. Please write it down. Iltimos ushbuni yozib oling. Alright, welcome back everyone. Now let me explain it further. Yana bir ikkita misollar bilan tushuntirib bersam. Present
perfect zamonini. Qarang, kelinglar endi present perfect bilan past simple orasini farqlab olsak, kechirasiz yoki o'zi o'tgan zamon bo'lsa, qarang. Agar bizda o'tgan zamon o'zi bo'lsa, nima qilamiz biz hozirgi tugallangan zamonini ishlatib deydiganlar albatta topiladi oramizda. To'ppa-to'g'ri savol va I would say it is fantastic question. Bu zo'r savol bo'ladi. And now I would love to describe both. Ikkalasini tushuntirib bermoqchiman. Qarang. We have got past simple. We will write it here past. We have got here perfect. Perfect zamonimiz bor. Demak, past zamon bor, perfect zamon bor. Endi ikkalasini formulasini eslab olamiz. Positive sentence da. Positive sentence. We have subject plus verb to plus complement. Yeah. So it is called past. This is positive sentence. Subject plus have. Has. Hozir gaplashdik. Verb 3 plus complement. Demak, tushunib oldinglar. Qarang. I can say, for example, where is Anton? Anton qani? Desam, misol uchun, Anton tashqariga chiqib ketdi. Yeah? Where is Anton? Anton tashqariga chiqib ketdi. Ikkita gap bilan tushuntirib beraman. Keling, past simple da aytsak, Anton tashqariga chiqib ketdi. Qanday bo'ladi? Anton. Mana bu chiqib ketmoq degani bu yoqqa yozib beramiz. Go out bo'ladi. Shunda Anton go da o'tgan shakli nima bo'ladi? Went. Anton went out. So, Anton went out, Anton tashqariga chiqib ketdi. Bu formulamizga 100% tushdi. Endi kelinglar bunga qo'yib gap tuzib bersam sizlarga. Anton have has dan nimani qo'yamiz? Has. Endi go out ki uchinchisi go da uchinchi shakli gone bo'ladi. Gone yoziladi. Gone out. Zo'r. Endi Anton went out bu past shaklda. It is past form. Anton has gone out bu perfect tugallangan zamon shaklida. Orasida nima farqi bor desak, orasidagi farq shuki, Anton went out, Anton tashqariga chiqib ketdi, balki qaytib ham kelgandir. Buni bilmaymiz. Bu o'tgan zamonda, okay? Anton went out 2 hours ago. Anton 2 soat avval tashqariga chiqib ketdi, but lekin now he's at home. Hozir u uyda. Deyishingiz mumkin, okay? So, look at the difference. But he is at home now. I can say Anton went out 2 hours ago, comma bo'ladi. But he is at home now. Lekin hozir u uyda. Ammo mana bu misolimizda qarang. Anton has gone out, Anton tashqariga chiqib ketdi. Buni necha foizi hozirga bog'liqida? 10%. Demak, bunda Anton hali ham tashqarida degan ma'no bor. Anton has gone out, Anton tashqariga chiqib ketdi. Va it means he is not at home, okay? We can say and he is not at home now. Hozir Anton uyda emas. Orasini bo'lib qo'yamiz. Good. Tushundinglar degan umiddaman. Demak, qarang. Past simple da yozadigan bo'lsam, Anton went out 2 hours ago. Anton chiqib ketgan edi. Endi bu yo'g'ini keyin aytdim sizlarga. Anton went out desam tushunmayman. Is Anton at home or not? Anton uydami yoki yo'qmi buni bilmayman. Why? Because it is not associated with present. Hozirga bo'shim daxli yo'q bu zamonda. Shuning uchun bilmaymiz. Ammo Anton has gone out bo'lsa, bunda tushunamizki, ha, Anton chiqib ketgan va hozir uyda emas ekanda. Deb tushunasiz. Bu yo'g'ini aytmasa ham, misol uchun Anton has gone out desa and he is not at home deyishi shart emas. Uni o'zingiz tushunib olasiz. Okay, good. Yana bitta zo'r misol beraman, qarang. Oh, my finger. Oh, meni barmog'im deyman. Men. Xo'p, endi ikki xil gap aytaman. Men barmog'imni kesdim. Ikkalasi ham bir xil. Tarjimada ikkalasi ham bir xil. Mana bunda ham tarjimada bir xil. Qarang. Anton went out, Anton tashqariga chiqib ketdi. Bir xil. Anton has gone out, Anton tashqariga chiqib ketdi. Bir xil. Tarjimasi bir xil. Yozilishi boshqacha. Tarjimasi bir xil. Bilib oling, present perfect zamoni o'zbek tilida yo'q. O'zbek tilida bormi? Yo'q. Endi hozir yana qo'limni, barmog'imni kesdim bo'lsa, qarang, nima bo'ladi? Bu zamonga qo'yib aytadigan bo'lsak, let me use black color. Kelib qoradan foydalanamiz. I cut my finger. This is first example. Bu birinchi misol. This is second example. Bu ikkinchi misol.
I cut my finger. Men barmog'imni kesdim. Formulaga qarang. Subject I, cut kesmoq, cut, my finger complement bo'lyapti. Endi bunda yasaydigan bo'lsak qanday bo'ladi? Okay. This is first example and this is second example. I can say I dan keyin nima qo'yaman? Formula bo'yicha have qo'yaman. I have cut my finger. Good. Okay, nima bo'lyapti o'zi? Qarang. I cut my finger, barmog'imni kesdim. Bo'lsa, bu past simple da aytdim. Endi bunda perfectda I have cut my finger complement bo'ldi. Bu ham barmog'imni kesdim bo'ldi. Ikkalasi ham bir xil yasalishi, boshqacha gapirishda, tarjimada, yangrashida bir xil eshitiladi. Ammo ma'no butkul boshqacha. Qandoq? Qarang. I cut my finger desa, qo'limni, barmog'imni kesib oldim deydi. Pastda gapirsangiz, og'riganmidi? Qanaqa bo'ladi deb qo'yadi. Agar perfect bo'lsa-chi, I have cut my finger, barmog'imni kesib oldim desangiz, I have cut my finger. Yordam kerakmi do'stim? Yordam beraymi desangiz kerak. To'g'rimi? Chunki hozirga 10% bog'liqligi bor. Demak, hozir qo'li og'riyapti. Now it means his finger is paining. Barmog'i og'riyapti. And it is bleeding. Qon oqyapti. Bo'ladi. Men bu perfectda gapirsa, I have cut my finger. Pastda gapirsa-chi, I cut my finger. Barmog'imni kesib oldim. Bo'ladi, tarjimasi shunaqa. Ammo, well, was it painful? Og'ridimi deb qo'yasiz. Chunki hozir bitib ham ketgandir. There is no any sign, scar, even no scar. Umuman izi ham qolmagan bo'lishi mumkin. Scar degani, bilasiz, chandiq degani bo'ladi. Bu yoqqa yozib qo'yaman, scar. Okay, scar. Demak, umuman chandiq ham qolmagan bo'lishligi mumkin. You got it. Menimcha tushundinglar. Xullas, present perfectda gapirsa, hozirga aloqasi bor, okay? Misol uchun, I can say that I have run out of breath bo'ladi. Run out of breath degani hankaslab qoldim degani, okay? I have run out of breath. Endi bunda aytsamchi, I ran out of breath bo'lsa, men hankaslab qolgandim. Bunda umuman deylik, hozirga daxli yo'q. Nimaga ko'p yuguradingmi do'stim deb qo'yasiz bunda. Bunda I have run out of breath. Yugurib hansirab qoldim. Calm down. O'zingni bos do'stim. Have a seat, o'tirib olgin and please enjoy va zavqlangin deb qo'yasiz. Chunki unda charchaganligini izhor qilayotgan bo'ladi sizlarga. Thank you very much. I think you got the difference between past simple and present perfect. Ikkalasining farqini tushunib oldinglar degan umiddaman. Now please jot them down. Iltimos yozib oling. Alright, thank you very much. And now let's move to negative sentence formula. Endi negative sentence ga o'tamiz. Let's write here. Negative sentence. Xo'p, negative sentence da bilasizlar nima kelish kerak? Not kelishligi kerak. Okay. So we have got subject plus have, has plus not plus verb 3 plus complement. Good job. Let's put it inside of the box. Kela qutini ichiga qo'yib qo'yamiz. And this is positive sentence. Negative sentence, sorry. And this is negative sentence. Bu inkor gapimiz bo'ldi. Xo'p, endi aytamiz misol uchun, barmog'imni kesib olmadim bo'lsa, qanday bo'ladi? I have not cut my finger. Good. Demak, barmog'imni kesib olmadim yoki Anton tashqariga chiqib ketmadi bo'lsa, qanday bo'ladi? Qarang. Anton tashqariga chiqib ketmadi. We have Anton has not gone out. Bo'ldi. Anton has not gone out. Anton tashqariga chiqib ketmadi. Bo'ldi. And this is a negative sentence. Bu negative sentence formulamiz bo'ldi. Bilib oling, men bu have, has degani ega bo'lmoq emas. Buni undoq qilib tarjima qilmaysiz, okay? Nima qilib tarjima qilamiz? Buni tarjimasi yo'q. Bu zamonda o'zbek tilida umuman yo'q. Zamonda o'zi yo'q va have, has ham tarjima qilinmaydi. Shu yerda aytib qo'yadigan narsalardan biri, men bu have not ni qisqartmasi haven't. Yodingizmi? Have not, haven't. Has notga hasn't. Has notga nima ekan? Hasn't. Bir xil bo'laveradi. Qisqartma qilsangiz, o'sha avvalgi gaplashgan qisqartmamiz bilan bir xilda yasasa bo'laveradi. Please write it down. Okay, thank you very much. And now let's speak about question sentences. Savol gaplar haqida gaplashsak. Question sentence. Question sentence'da bilasizlar, bir nima oldinga chiqmasa bo'lmaydi deb gaplashganmiz sizlar bilan. Va shu yerda aytadiganim, bizda o'sha have va has oldinga chiqadi. We have subject plus verb 3 plus
complement. And this is question sentence formula. Let's put it inside of the box. Good. Barmog'ingizni kesib oldingizmi? Bo'lsa misol uchun agar barmog'ingizni kesib oldingizmi desangiz qanday bo'ladi? Have you endi siz deganim uchun have you kesmoq. Cut your finger. So'roq gap bo'ldi. Yoki aytsak Anton tashqariga chiqib ketdimi? deydigan bo'lsa edi, qanday bo'ladi? Has Anton gone out. Alright. Has Anton gone out? Formulaga tushyaptimi? Yuz foiz tushyapti. Qarang. Have you ga subjectga you. Cut kesmoq uchala shakli ham bir xil bilasiz. Cut bo'ladi. And your finger complement bo'ladi. Bunda bo'lsa Anton tashqariga chiqib ketdimi? Has oldinga chiqdi, subjectga Anton keldi, verb suriga gone out qo'shimchasi bo'ldi. And now I think we were able to construct a question sentence. Mana question sentence ham yasashligini o'rganib oldik. Please jot it down.